Ha, Jerald. Salom, oyi. Tinchlikmi? Ha, nega so'rayapsiz? 2 kun ichida uchinchi marta qo'ng'iroq qilyapsan. Rekord. Kulmang. Sizga bir yangilikni aytmoqchi edim. Esingizdami, shifokor donorim kimligini bilish uchun bir yildan so'ng murojaat qilish mumkin degandi. Ha, murojaat qilmoqchimisan? Murojaat qildim. Kecha javobini oldim. Xullas, hozir. O'shanda yoshi 39 da ekan. Aytmoqchi, u ham Santa Olivadan ekan. Balki tanishdirsizlar. Dawson Cole. Oyi, eshityapsizmi? Ha. Eshityapman.